Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tungi reyd davomida bir qancha qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Katta tezlikda harakatlanib kelgan mana bu Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda o'zboshimchalik bilan ovoz kuchaytirgich moslamasi, ya'ni sirena o'rnatib olib harakatlanib yurganligi ma'lum bo'ldi. Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab tungi reyd tadbiri olib borayotgan tadbirimiz davomida Lacetti rusumli transport vositasi ovoz kuchaytirgich o'rnatib olib, ovoz kuchaytirgichdan foydalanib Samarqand shahar ko'chasi bo'ylab harakatlanib yurganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Hozir xolislar ishtirokida ovoz kuchaytirgich yechib olinadi transport vositasidan. Hurmatli haydovchi, nimaga ovoz kuchaytirgich o'rnatib Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab harakatlanib yuribsiz? Qiziqib ahmoqlik qilib qo'ydim. Boshqa qaytarilmaydi. Nima xulosa qildingiz? Xulosa qilmadim, ahmoqlik qildim. Boshqa haydovchilardan ham so'rab qolardik, shu haydovchimizga o'xshab transport vositasiga ovoz kuchaytirgich o'rnatib harakatlanmasliklarini. M37 avtomobil yo'lda davlat raqam belgisini yopgan holda harakatlanib kelayotgan transport vositasi to'xtatib tekshirilganda davlat raqamlarining har ikkalasi ham o'zboshimchalik bilan yopib harakatlanib kelayotganligi hamda haydovchidan so'ralganida radar moslamasiga tushmaslik va shoshib kelayotganligi, radarga tushib juda ham ko'p jarima to'laganligini ta'kidlab o'tdi. Qoidalarni buzmasangiz, kayfiyatingizga, cho'ntagingizga ham sog'lig'ingizga foyda bo'ladi. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 15-kilometrida Captiva rusumli transport vositasini boshqaruvchi haydovchi yo'llarda o'rnatilgan radarlarga tushmaslik maqsadida transport vositasini oldi va orqa davlat raqam belgilarini o'zboshimchalik bilan maska qoplamasi bilan yopib olganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan tegishli tartibda tushuntirish ishlari olib borilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchiga tegishli tartibda chora ko'rilyapti. Hurmatli haydovchi, nima maqsadda avtotransport vositangizda davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan oldi orqa davlat raqamlarini yovib kelyapsiz? Radarga tushmaslik, to'g'risimi? Radarga tushmaslik maqsadi, boshqa maqsad yo'q bu yerda. Nima qilamiz endi, aka? Buxoroga yetib olish uchunmi? 1.5 million, 2 million shtraf to'lamayman-ku, xato qildim, to'g'ri. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalari uni buzish uchun emas, aksincha, rioya qilish uchun joriy qilingan. Bu ishlarni jarima to'lab, asabiylashmasdan oldinroq his qilishga nima yetsin? Xulosa o'zingizdan. Bugun Chingiz Norqulov, Mashab Ulashev, Samarqand.